Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Mirzo Ulug'bek navkariga qaramay qo'l siltadi. Xo'p, qo'shinlarga farmon ber Bahodir, orqaga qaytamiz. Bobo Husayn boshidagi dubulg'asini to'g'irlab, qo'lini ko'ksiga qo'yganicha chodirdan chiqdi. Uning ketidan Shayxul Islom Burxoniddin ham qo'zg'aldi. Shahzoda esa yuz tuban tushib yotib oldi. Buni ko'rgan Mirzo Ulug'bek yuragi zirqirab tashqariga chiqdi. Mashriq tomon bilinar bilinmas oqara boshlagan, lekin osmon hanuz g'uj-g'uj yulduzlarga to'la edi. Kechasi sahroda lov-lov yongan gulxanlar so'ngan, lashkarlar go'yo qorong'ilikka singib ketgan, faqat har joy har joydagi chodirlar qorayib ko'rinar, dashtda, ayniqsa mashriq tomonda o'tlab yurgan otlar, tuyalar, xachirlar ko'zga chalinar, qorong'ida kishanlarning sharaqlashi, posbonlar shaqildog'ining shaqqillashi eshitilar, olisda uzoqlashib ketayotgan ot dupori quloqqa chalinardi. Mirzo Ulug'bek qo'llarini ko'ksida qovushtirganicha osmonga tikilib uzoq turdi. O yulduzlar, yulduzlar. Mirzo Ulug'bek 50 yil ularga oshufta bo'ldi. Kechalarni bedor o'tkazib, har bir sitora, har bir yulduzning burjini, yana harakatidagi chambar yo'lini kuzatdi. Hayhot, 40 yil umrini sarf qilib, yulduzlar sirini, koinot sirini o'rgandi-yu, zamin siriga, insonlar hayotiga kelganda g'aflatda qoldi. Ufalak sirlarini bilsam, zamin va hayot sirlarini ham bilurmen deb o'ylagan edi. Yo'q, yanglishdi. Falak sirlarining bir chetini xiyol ochganday bo'ldi, lekin insoniyat, nainki insoniyat, hatto kim o'z pushti kamaridan bo'lgan zurriyotlarining yuraklariga qo'l solib ko'ra olmadi. Matlablari ne, bila olmadi. Mirzo Ulug'bek xayoli quyunday charxurib, yana baxmalday tiniq, tubsiz falakka ko'z tikdi. Ey Parvardigori olam, nechun biz bandalaringni bunday noraso qilib yaratding? Munavvar kalomingda insofu adolatga chorlaysen, mehru shafqatga, iymonu diyonatga da'vat etasen. Bani odam ersa, buning teskarisini qilg'oni qilg'on. U dunyo g'amini yemoq o'rniga, bu dunyoning o'tkinchi shon-shuhrati ortidan chopg'oni chopg'on. Vafo o'rniga jafo, sadoqat o'rniga xiyonat, fisq fasod g'iybat, kamtarlik o'rniga takabburlik ot suradir. Bilamen, bandang boshiga savdo solsang, uni sinamoq matlabida solasan bu savdoni. Boshimga ne musibat tushmasin, sendan nolimaymen. Bil aks, minbat shukrona aytaman. Ammo bandalaringning bani odamga nomunosib bu tuballigi dilimni xufton, yuragimni qon qiladi. O'zing insof bergaysan ularga, ey yaratgan egam, o'zing insof bergaysan. Ana, ufqda, osmon oqara boshlagan joyda uning suyukli sayyorasi Zuhro yulduzi porlab turibdi. Undan yuqoriroqda, ancha narida mushtari allaqanday sunik miltiraydi. Munajjimlar bu ikki yulduz bir-biriga yaqin kelgan yili tug'ilgan sabab bobosi Amir Temurning boshiga humo qushi qo'ngan dedilar. Mana bu ikki sitora yana yaqin keldi. Lekin qani o'sha munajjimlar aytgan humo qushi, yo u shahzodaning boshiga qo'nadirmi? Mirzo Ulug'bekning xayolini nog'oralarning gambur-gumburi, karnaylarning suroli narasi bo'ldi. Oqara boshlagan dashtda ot choptirib yurgan odamlar ko'rindi. Qarorgoh cho'p suqilgan ara uyasiday g'uvullab qoldi. Mirzo Ulug'bek tahorat olib chodirga qaytdi. Sal o'tmay oyoqqa turgan qo'shin orqaga, Dorus Sultana Samarqandga qarab yo'l oldi. Janob Nizomiddin Qalandar Qarnoqiyni bomdod namoziga chaqirtirgan edi. Mana, kun botib, namozi asrga azon aytildi hamki, hanuz huzuriga taklif qilmadi. Hazratning ichki tashqi hovlisi Mozori Kalonga yaqin, ichkari hovlisidagi koshonalari masjidga yondosh edi. Lekin hazratlari bu kun masjidga ham chiqmadi. Kun bo'yi
huzurlaridan odam arimadi. Chopar ustiga chopar kelar, arbobi din va arkoni davlat, ayon va boyonlar, amirlar tashrif buyurishar, qo'sh tavaqali zarvarli darvoza bir soniya ham yopilmas edi. Qalandar qarnoqi tashqi hovlining o'rtasida, marmar sarhovuz bo'yidagi shohsupada o'tirib, kelgan ketganlarni kuzatar edi. Bir necha kundan beri Samarqandni yalab, yamlab esayotgan izg'irin kunduz sal pasaydi-yu, kechqurun yana avjga minib, hovuz atrofidagi chinor va oq teraklarning yaproqlarini to'zg'itib yubordi. Shamolda chirs-chirs uzilgan xazonlar marmar sarhovuzning tiniq sathiga, hovuz atrofidagi gulzorga, hovli sahnaga gilam bo'lib yozilar, boshlariga uchlik jambarak, qalpoq kiygan yosh muridlar bir lahza tinmay to'kilgan xazonlarni supurib olishar, mehmonlar o'tadigan xiyobonlarni yog' tushsa yalagudek qilib tozalashar edi. Tushgacha kelgan mehmonlarning aksariyati to'nlari ostidan suvoriy sovut kiyib, kamarlariga qilich va xanjar taqqan, yurish-turishlaridan viqor yog'ilib turgan suvoriylar, bek va bekzodalar edi. Tushdan keyin egnilariga qizil zarbof to'n, boshlariga suvsar burk va qora qunduz telpak kiygan bir guruh zodagonlar davrasida Dorus saltanat dorug'asi Mironshoh kirib keldi. Mironshoh 60lardan oshgan yo'g'on, norg'ul odam edi. Uning rapidada yum-yumaloq, qip-qizil yuzida, alang-jalang ko'zlarida allaqanday taraddud bor edi. Mironshohdan keyin pocha postillari ustidan oq shoyi to'n kiygan, boshlariga oppoq ipak salla o'ragan va o'zlari ham oq g'ozlarday kamoli viqor bilan odimlagan bir guruh ulamolar kirib kelishdi. Ular orasida Samarqand qozisi Hoja Miskin janoblari ham bor edi. Ko'zlari tirak, chehrasidan shiddat yog'ilib turgan qozi yo'l xuzzot peshvoz chiqqan muridlarning salomiga alik ham olmay, asosini duk-duk urib, ichki hovliga o'tib ketdi. Qozi janoblari ichkarida uzoq o'tirdi-yu, Qalandar yana hovuz bo'yida kutib qoldi. Yo uni chaqirtirgani hazratlarning yodidan ko'tarildimikan? Qalandar qarnoqiy janoblari bilan shu yil ko'klamda Xurshida bonodan umidini uzib, shohizinda xonaqohidagi darveshlar jamoasiga qo'shilgan paytlarida uchrashdi. Qalandar darveshlik xirqasini kiyishga kiyib, pushaymon chekib yurgan paytlar edi. Qalandar qarnoqiy madrasada ta'lim olib yurgan choqlarida foniy dunyo lazzatidan yuz o'girib, faqat u dunyoni o'ylagan juldur kiyimli bu darveshlarga havas qilar, bir burda qattiq non, bir piyola sovuq suvga sabr va qanoat qilib, ko'cha-ko'ylarda hamdu sano o'qib yuradigan bu gadolar ko'ziga farishta bo'lib ko'rinar edi. Ammo ba'zan kunduz boshlariga quloq, egnilariga juldur janda kiyib ko'cha-ko'ylarda hu-hulab, bozor va rastalarni darbadar kezib yuradigan bu gadolar shomi g'aribonda xonaqohga qaytgach, tamom boshqa qiyofaga kirar ekan. Tor xonaqohda nasha hidi burxsir, qora qumg'onlar biqirlab qaynar, ba'zilar ko'knori ezar, ba'zilar juldur belbog'larni yechib, qora dorilarni olar, shundan keyin kayfu safo, fisqu fasod, g'iybat gohida urush janjal boshlanib ketar edi. Hayratda qolgan Qalandar qarnoqiy bir o'yida boshini olib ketmoqchi ham bo'ldi. Lekin keyin bu ham Allohning bir sinovidir degan xayolga borib sabr qildi. Xonaqohning eng xilvat joylariga kirib olib, tariqat bilan mashg'ul bo'ldi. Hazrat bilan uchrashadigan kuni ham xuddi shunday bo'ldi. Qalandar shifti past qorong'i xonaqohning eng xilvat joyiga kirib olib, jimgina tilovat qilib o'tirardi. Nogahon g'alag'ovur tinib, xonaqoh suv quyganday jimjit bo'lib qoldi. Qalandar qarnoqiy buni sezsa ham, ko'zini ochmay ohista tebranib, zikr tushishda davom etdi. Shu payt kimdir uni qattiq turtdi. Bu ne gumrohlik? Ne beadablik. Qalandar sekin boshini ko'tardi. Xonaqohning eshigida nuqul oq joma kiygan muridlar davrasida
oppoq soqoli ko'ksiga tushgan, baland bo'yli, nihoyatda ko'hlik bir chol unga o'tkir ko'zlarini qadab turardi. Uni turtgan qalandar boshi, qashqir laqabli g'ilay darvesh ko'zlari ola-kula bo'lib baqirdi. Beadab gumroh, tur o'rningdan, vali ne'mat pirimiz, janob xomush hazratlari faqir xonaqohimizga qadam ranjida qilgandirlar. Qalandar qarnoqi o'rnidan tura boshladi-yu, boshi xonaqohning shiftiga tegib, ikki bukilganicha qoldi. Janob xomush undan o'tkir ko'zlarini uzmay, nom-nasabini so'radi. Dargohi ilohining gadoyi, dedi qalandar, ismini aytkisi kelmay. Janob xomush qalandarning kuch yog'ilib turgan baquvvat jussasiga yana bir boshdan oyoq razm soldi-da, indamay xonaqohdan chiqdi. Ertasiga hazrat uni Bag'dod qishlog'i yonidagi yozgi qarorgohiga chaqirtirdi. Musaffo buloq bo'yidagi yosh sadalar soyasida sherozi gilamlar to'shalgan shosupada o'tirib, qalandar bilan uzoq musohaba qildi. Dorus saltanaga qachon, ne tilakda kelganini, nasl-nasabi, avlod ajdodlarini bir-bir surishtirdi. Uning foniy dunyoni tark etib, gadolik yo'lini ixtiyor etganini ma'qulladi. Yuz xil noz-ne'matlar bilan mehmon qilib, ko'nglini oldi. So'ng shohizinda xonaqohidan Mozori Kalon yonidagi darveshlar xonaqohiga o'tishini va tevarakka ko'z-quloq bo'lib turishini topshirdi. Bundan 1-2 oy muqaddam hazratlari uni yana chaqirtirdi. Bu safar Mozori Kalon xonaqohidan Go'ri Amir yonidagi qalandarxonaga o'tib, Ko'k saroydagi ishlardan voqif bo'lib turishini tayinladi. Hazratning bu tilagi qalandarni bir hayratda qoldirsa, bir istirobga soldi. Hayhot, uzohidlikka yuz tutib, gadolik yo'liga kirganda bu bebaqo dunyo yumushlaridan qo'l yuvib, tun-kun tariqat bilan bo'larmen deb o'ylagan edi. Janob xomush bo'lsa, tariqatni qo'yib, ayg'oqchilik qil dedi. Qalandar esa, garchi madrasani tark etgan bo'lsa ham, ko'nglida Mirzo Ulug'bek hazratlariga hech bir ginay kudurati yo'q, bilaks yuragining bir chetida hamon iliq hislar miltirab turardi. Zotan ayg'oqchilik qilish fikri uni ijirg'antirib yubordi. U ko'nglidagi shubhalarni janobga bildirmay, Go'ri Amir yonidagi xonaqohga ko'chib o'tdi. Lekin hazratlari aytganday, kechalari zikr tushib, ko'k saroy tevaragida yurmadi. Mirzo Ulug'bek oldiga kimlar kirib, kimlar chiqishini poylamadi. Mana endi hovuz bo'yidagi shotsupada kelgan-ketganlarni kuzatib o'tirarkan, qalandar qarnoqi hazratning ne muddaoda chaqirtirganini o'ylardi. Balki janob undan norozi bo'lgandir, yo bil aks bu ikki oyda qilgan yumushlaridan hisob so'ramoq maqsadidadir. So'rasa ne deydi? Qanday javob beradi? Ana, nihoyat ichkari hovlining eshigi ochilib, nuqul oq joma kiygan ulamolar qurshovida Dorus Saltana qozi yo'l quzzosi, hoja miskin janoblari ko'rindi. Lekin qozi janoblarni kuzatib chiqqan muridlar darvozaning zulfini solib ulgurmagan ham edilarki, u yana taqqillab qoldi. Qalandar qarnoqi qiziqsinib darvoza tomonga qaradi. Qaradi-yu, yuragi bir hapriqib tushdi. Darvozadan kirgan odam Hoja Salohiddin zargar edi. Egnida avrasi kim xob, olmaxon postin, boshida uchiga dur qatalgan tulki telpak. Zargar kichkina, lekin pishiq qomatini tik tutib, fil tishidan yasalgan asosi bilan yerni duk-duk urib o'tib ketdi. U qarnoqini ko'rmadi. Qarnoqi o'tirgan tomonga qayrilib qaramadi, lekin qaraganda ham soch-soqoli o'sib ketgan, egniga janda, boshiga eski quloq kiygan bu faqir darveshni tanirmidi. Qarnoqining esiga Mavlona Ala Qushchining sovchiligi va bu takabbur cholning aytgan gaplari tushdi. Bu musofir shoir madrasada mutolaa qilurman deb aqlidan ozibdir. Ul faqir Salohiddin zargarning nabirasini so'ramoqdan avval qornini to'ydirsin. Rost, Qarnoqi bu so'zni Mavlona Ala Qushchining og'zidan emas, boshqa bir odamning og'zidan eshitdi.
Sovchilikdan qaytgan ustod esa uning ko'nglini ko'tarishga, har xil hikoyalar aytib, uni o'ntirishga urindi. Lekin ustodning ma'yus chehrasida shunday bir istirob barq urib turardiki, qarnoqay gap so'zsizoq hammasiga tushundi. Mavlono Muhiddinchi, u bir necha kungacha shogirdining yuziga tik boqolmay, o'zini chetga olib yurdi. Lekin bundan ne foyda? Bunchalik yerga urib xor qilar ekan, boshda uni shogirdlikka olib ne qilardi? Uyida ojizalar uchun darsxona ochib, Xurshida Bononing mutolasini unga topshirib ne qilardi? O'sha kunlar Mavlono Muhiddinning javonlari kitobga to'la osuda xonasida o'tgan ma'sud daqiqalar. Xurshida Bono hamisha yuziga qandaydir zar tolalar sochilgan harir ipak durra tashlab, bejirim kobuli kavushchasi bilan yerni unsizgina bosib, ohista kirib kelar edi. Bono o'rtaga tutilgan harir darpardaning u tomonida o'tirar, o'zi ham avval juda imanib, boshini bir tomonga egib, jimgina quloq solar, lekin mutola davomida ochilib ketar, yuzini to'sib turgan ipak durrasi bir chetga surilib, hayo va hayajondan yal-yal yongan muloyim yuzi, charaqlab turgan ohu ko'zlari, butun yoshlik latofati, iffati, xayoliy go'zalligi bilan namoyon bo'lardi. Qalandar Qarnoqiy o'zining ilk she'rlarini o'sha mutola xonasida bitgan va ilk bor Xurshida Bonoga o'qib bergan. Zotan uni shoir qilgan ham shu dilbar va oqila qiz edi. Ha, hayotning achchiq chuchugini tatib ko'rmagan, o'n gulidan bir guli ochilmagan bu nozik qiz. 40 borib qolgan, chekmagan zahmati, ko'rmagan balosi qolmagan Qalandardan donoro chiqdi. Qarnoqiy qizga o'z ko'nglini ochib sovchi yubormoqchi ekanini aytgan kechasi undan kichik bir maktub oldi. Qiz u bilan xilvatda uchrashmoqni tilagan edi. Ular Mavlono Muhiddinning bog'ida, jar bo'yidagi keksa yong'oq tagida uchrashdilar. Urgut tog'laridan g'ir-g'ir shabada esib turgan iliq bahor oqshomi edi. Oyog'iga qo'nji guldor qizil saxtiyon etikcha, egniga pushtirang shoyi ko'ylak ustidan belixipcha mursak kiyib, boshini oq tivit ro'mol bilan tang'ib olgan Xurshida Bono qo'lida qandaydir tuguncha yong'oq ostiga aytgan paytiga yetib keldi. U qaltirar, oyog'ida zo'rg'a turar edi. Bononing kelishiga hanuz ishonmay titrab turgan Qarnoqiy es hushini yo'qotib, dovdirab qoldi. Bono esa entika-entika darhol qochishni, Samarqanddan bosh olib chiqib ketishni iltimos qildi. Qalandar bo'lsa, o sahroyi sodda, Haq taolo devday qaddi-qomat berib aql bermagan anqov. Qalandar bo'lsa, ustodini o'yladi. Ustodini ranjitmoq, o'z padarini ranjitmoq bilan barobar degan naqlni esladi. Oldin sovchi yuboray, agar rad javobi olinsa, keyin qochurmiz dedi. Bono uning so'zini jimgina eshitdi-yu, to'satdan yong'oq tagidan otilib chiqib, hovlilari tomon yo'naldi. Lekin 3-4 qadam o'tmasdanoq nimagadir qoqilib yiqildi. Turgan joyida karaq bo'lib qolgan Qalandar Bonoga qarab yugurdi. Bono ohista ingrab, daraxt shoxlari orasida pitirlab yotar, rumoli boshidan tushib, sochlari to'zg'ib ketgan edi. Qalandar uning yoniga tiz cho'kdi. U qizni belidan quchib, ko'tarib olmoqchi bo'ldi. Lekin Bono, qo'ying dedi-yu, o'pkasi to'lib yig'lab yubordi. Bono, ushlamang. Bono qo'lini tortib oldi-da, bo'ynidagi zeb-zinatlarni shildiratganicha, oqsoqlana-oqsoqlana hovlilari tomon yugurdi. Sal o'tmay, bog' eshik taraqlab yopildi. Qalandar hamon umidini uzolmay eshikka bordi. Ichkaridan Bononing piq-piq yig'isi eshitilar, uning yig'isi xuddi haqoratlangan qizchaning yig'isiday bedavo o'ksik edi. Qalandar quruqshab, qovjirab qolgan lablarini eshik tirqishiga tutdi. Bono, azizam, javob o'rniga eshik zulfillarining sharaq-shurug'i eshitildi. Qalandar sarmas odamday gandiraklay-gandiraklay orqasiga qaytarkan, boya boni yiqilgan joydagi shoh shabbalar orasida yaltillab yotgan bir narsaga ko'zi tushdi. Engashib qarasa, kaftdekkina daftarcha. Qizil duxobaga o'ralgan daftarchaning jildiga Qalandar buni keyin madrasaga qaytgach ko'rdi. Zar bilan shu satrlar bitilgan edi.
Nigohim yo'ldadir. Kelgaymi deb zinhor bilmaysan. Ko'ngil oxin bilurmi deb kutar men yor bilmaysan. Topib yolg'iz dilim rozin bayon etmoqqa ojiz men. Uzun tunlar xayolingda o'tar bedor bilmaysan. Qalandar qo'ynida Bonuning kaftdekkina daftarchasi, ikki qo'li bir tepa bo'lib bor yo'g'idan ayrildi qoldi. Lekin nechora, ayb o'zidan o'tdi. Avval sovchi yuborarmish, keyin agar rad javobini olsa, so'ngra. Rad javobidan keyin Salohiddin zargarning eshigi uning uchun taqataq yopildi. Xurshida Bonu tugul uning bosgan izlarini ham ko'ra olmadi. Keyinchi Keyin Dorus Saltana ko'chalarini larzaga solgan nog'oralarning gumburi va karnay sadolari ostida Amir Ibrohimbek o'g'li ot o'ynatib Salohiddin zargar dargohiga kirib bordi. O'sha oqshom karnaylar nara tortib, Amir Ibrohimbek o'g'li dabdaba va as-asa bilan Salohiddin zargar hovlisiga ot o'ynatib kirib borganida, madrasai Ulug'bekning osuda xonasida ko'ksini yerga berib yotgan Qalandar Qarnoqiy mudarrislik saroposini yechib, egniga eski janda kiydi. Sallasini bir chetga uloqtirib, boshiga quloq qo'ndirdi-da, gadolar xonaqohiga ravona bo'ldi. Bu ko'rguliklardan yuragi lahcha cho'g' bo'lgan Qalandar o'rnidan turib ketdi. Telbalarcha atrofiga tikilib, yana o'tirdi. Xayriyat, shu payt ichkari hovlining eshigi ochilib, muridlar qurshovida Hoja Salohiddin zargar ko'rindi. Chol yana boyagiday pishiq qaddini xoda yutganday tik tutib, oltin bandlik asosi bilan yerni duk-duk urib, Qalandarning yonidan o'tib ketdi. Oltin jarangga quturtirgan battol ham Qalandarning qanotini qayirdi, ham suyukli nevarasini baxti qaro qildi. Toki Qalandar Xurshida Bonuga muyassar bo'lganida o'z sevgilisini Telba shahzodaning haramiga berib qo'ymas edi. Yo'q, uning qo'lida o'lsa ular ediki, lekin sevgilisini xor qilmas edi. Hey, ko'zingni och devona, uyqingni xonaqohingda urarsen. Hazrat chorlay tur seni. Boshiga kigiz qalpoq, oyog'iga choriq kiygan yosh murid uni ichki hovliga boshladi. Ichki hovlining to'rida oldi ayvon muazzam koshona qad ko'targan edi. Hovlining qoq o'rtasiga koshingor shipon qurilgan. Shiponning atrofidagi kumush favoralardan otilib chiqqan suv chinni ariqchalarga quyilar, qator ustunlarga osilgan ko'k qizil fonuslar shulasida favoralarning suvi kamalakday tovlanib, ajib bir manzara kasb etgan edi. Qalandar Qarnoqiyni boshlab kirgan yosh murid uni derazalariga ipak parda tutilgan qarshidagi uyga boshladi. Dahlizga kirgach, o'ng qo'ldagi o'ymakor eshikka imo qildi. Kiraver. Qalandar yuragi alla nechuk bo'lib eshikni ochdi. Janob xomush, devorlariga qirmizi rang taka turkman gilamlari osilgan keng xonaning to'rida qat-qat shoyi ko'rpachalar ustida parqo yostiqlarga ko'milib yon boshlab yotardi. Boshida simobiy dastor, egnida qora baxmal to'n ustidan kiyilgan qorday oppoq rido. Qo'lida og'ir tasbeh, ko'zlari yumuq, u mudrab qolganga o'xshardi. Lekin Qalandar eshikda to'xtab salom berishi bilan sal to'lisha boshlagan baquvvat qomatini rostlab o'tirdi. Oppoq paxmoq qoshlarining ostidan sinovchan tikilgan ko'zlarini Qalandardan uzmay. "Kel Alloh gadoyi," dedi. "Tortinma bolam, yuqori o't." Janoblarning ovozi nur yog'ilib turgan chehrasiday muloyim edi. Qalandar qo'llari ko'ksida, oyoq uchida bir ikki qadam bosib, Hazratning ro'parasiga tiz cho'kdi. Eshik yana ochilib, ikki murid, biri dasturxon, biri katta kumush barkashda issiq non, asal, meva-cheva ko'tarib kirdi. Hazrat yana ko'zini yumib, muridlar chiqib ketguncha sukutga toldi. So'ng, "Ahvoling nechuk, darvesh?" deb so'radi. "Arzing bo'lsa, so'zla." Qalandar boshini ko'tarmay bir qimirlab qo'ydi. "Allohga shukr, pirim. Alloh gadoyida ne arz bo'lsin. Ustim but, qornim to'q. Bor ekanlar bo'tam, inshaalloh niyatingga yetg'aysan."
Ol bolam, Allohning nozi ne'matidan bahramand bo'l. Qalandar tashakkur bildirib bosh egdi. Hazrat indamay tasbih o'g'irishga kirishganini ko'rib, yer ostidan xonani yana bir bor ko'zdan kechirdi. Hamma yoq gul-gul yongan gilam, derazalarda bir qat shoyi ustidan baxmal qoplangan og'ir darpardalar, nozik bo'yoq yoritilgan guldor shiftda oltin qandil, o'ymakorlik bilan yasalgan qubbasimon tokchalarda munaqqash idishlar, oltin barkashlar. Vojibo, barcha gadolar pirim deb yukungan hazratlariga bu ko'rk, bu o'tar dunyo zeb zinati ne kerak? Pir Murshid bobom Yassaviy aytmaganmi? Dunyo mening deganlar, jahon molin olganlar, qarg'as qushdek bo'lubon ul haromga botmishlar. Ne deb pichirlaysan darvesh? Janob xomushning vazmin ovozidan seskanib ketgan qalandar Allohga takbir tushirmoqda men pirim deb yubordi-yu osiy bandangni o'zing kechirgaysen parvardigor deb qo'ydi. Thank you.